otabek kumush Umar Shayx mirzo sun'iy intellekt o'zbek adabiyot qahramonlari va tarixiy shaxslar qiyofalarini yaratyapti so'nggi paytlarda sun'iy intellekt uni yaratdi buni yasadi falon narsani ko'rsatdi kabi gap so'zlar bot bot quloqqa chalinyapti ayrimlar bu yangi davr texnologiyasi ekani yaqinda ko'plab kasblar yo'q bo'lib ketib odamlarga ish qolmasligi hamma narsani sun'iy ong bajarishni aytayotgan bo'lsa boshqalar hatto apokalipsis bo'lishi haqida xavotir bildirishyapti biz esa bu gaplarga emas balki sun'iy ong bizga taqdim etayotgan foydali va qiziqarli jihatlarga e'tibor qaratamiz sun'iy intellekt o'tgan kunlar sariqdevni minib ikki eshik orasi boburnoma kabi asar qahramonlari tarifiga mos suratlarni taqdim etishni boshladi Midjourney platformasiga qahramon tarifi kiritilgach sun'iy intellekt unga moslab qiyofalar chizib beryapti twitterning o'zbekistondagi segmenti foydalanuvchilari o'zbek adiblarining asarlari asosida turli qahramonlar suratlarini e'lon qilishmoqda buni ahmad sobitov ismli foydalanuvchi birinchilardan bo'lib taklif qilgan mualliflar tariflari asosida kitoblar qahramonlari portretlarini yaratishga nima deysiz bu qanday ishlaydi qahramonga berilgan ta'rifni olamiz original tekst asosida yaxshi prompt formasiga solamiz deb yozgan u shundan keyin hikmatilla ubaydullayev ismli foydalanuvchi abdulla qodiriyning o'tgan kunlar asarida berilgan tarifga ko'ra kumush qiyofasining sun'iy intellekt taqdim etgan variantini ulashdi o'tgan kunlarda kumush tasviri quyidagicha quyuq jingila kiprak ki ostida tim qora ko'zlari bir nuqtaga tikilganda nimadir bir narsani ko'rgan kabi qop qora kamon o'tib ketgan nafis qiyiq qoshlari chimirilganda nimadir bir narsadan cho'chigan kabi to'lg'an oydek g'uborsiz oq yuzi bir oz qizilliqqa aylanganda kimdandir uyalgan kabi shu vaqt ko'rpani qayirib ushlagan oq nozik qo'llari bilan latif burnining o'ng tomonida tabiatning nihoyatda usta qo'li bilan qo'ndirilgan qora holini qashidi va boshini yostiqdan olib o'ltirdi kumushdan so'ng o'z twitterda otabekning ham sun'iy intellekt taqdim etgan varianti paydo bo'ldi asarda otabek quyidagicha tasvirlanadi og'ir tabiatlik ulug' gavdalik ko'rkam va oq yuzlik kelishgan qora ko'zlik mutanosib qora qoshliq va endigina murta sabzi urg'an bir yigit foydalanuvchilar sun'iy intellektning otabekni qodiriyning o'ziga va aktyor behzod muhammad karimovga o'xshatishganini yozishgan bobojon ismli foydalanuvchi esa zaynabning sun'iy intellekt chizgan variantini taqdim etgan kitobda olim ponsadboshining qizi zaynab o'n yetti yoshlar chamaliq kulcha yuzlik oppoqqina o'rtacha husnlik deb ta'riflanadi tarmoqda zaha nikli foydalanuvchi o'tkir Xoshimovning ikki eshik orasi romani qahramoni ra'no suratini ham ulashgan izohlarda bu rasm asardagi tarifga juda mos kelgani haqida yozishgan sun'iy intellekt xudoyberdi to'xtaboyevning sariq devni minib kitobidagi dev va Xoshimjon obrazini ham chizgan shuningdek o'z twitterda alpomish dostoni bosh qahramonlari alpomish barchin va hatto tomaris qiyofalari ham paydo bo'ldi Hikmatullo ubaydullayev Sohibqiron amir temur va usmoniylar imperiyasi sultoni boyazid yildirim shaxmat donalarini surayotgan suratini ulashdi midjourney sun'iy intellekt neyrotarmog'i ikki buyuk hukmdorning shaxmat o'ynayotganini tasavvur qilib ko'rdi deb suratga izoh qoldirgan hikmatilla ubaydullayev foydalanuvchi amir temurning o'g'li umar shayx mirzo va nevarasi astronom olim mirzo ulug'bekning qiyofasini ham namoyish qilgan bundan tashqari bobur nama telegram kanalida sun'iy intellekt tomonidan yaratilgan boburnomada keltirilgan tariflar asosida shaxs voqea va joylarning illyustratsiyalari ham namoyish qilib borilyapti masalan boburnomada farg'onaga shunday ta'rif berilgan farg'ona kichik viloyatdir g'alla va mevasi farovon tevarak atrofi tog'lar bilan o'ralgan g'arbiy tarafida ya'ni samarqand va xo'jand tomonida tog' yo'q ushbu yoqdan boshqa hech bir tomondan qishda dushman kela olmas boburnomada andijon soyiga berilgan tarif quyidagicha andijon soyi o'sh mahallalari ichidan o'tib andijonga kirib boradi bu soyning ikkala tomoni ham bog'lar bilan obod bog'lar shundaygina soyga tutashib ketgan binafshasi behad nafis bo'ladi oqar suvlari bor bahori juda yaxshi bo'ladi ko'p lola va chechaklar ochiladi marg'ilonning tarifi esa shunday yana biri marg'ilondir andijonning g'arbida andijondan yetti yig'ochlik yo'lda yaxshi shaharcha ne'matlarga boy anori va o'rigi juda ko'p va yaxshi mijourney sun'iy intellekt dasturi bo'lib ofisi san fransiskoda joylashgan loyihaga 2022 yilda asos solingan undagi discord bot yordamida turli xil tasvirlarni yaratish mumkin bot ingliz tilida ishlaydi unga biror narsaning tarifi kiritilsa o'shanga mos tasvirni chizib beradi